Donorlik her qanday inson qilishi mumkin bo'lgan oddiy lekin oliy qahramonlikdir. Qon donorligi jamiyat salomatligi uchun beg'araz yordam sanaladi. Qon quyish amaliyoti orqali ahvoli og'ir turli baxtsiz hodisalarda ko'p qon yo'qotgan bemorlarning hayotini saqlab qolish mumkin bo'ladi. Farg'ona viloyatida bor mehrimiz senga bolajon qon topshirish xayriya aksiyasi o'tkazildi. Ahror Ziyodov tafsilotlar bilan. Turli baxtsiz hodisalar natijasida jarohlik olib, qon yo'qotish va qon quyishga muhtoj bemorlar, gematologik, onkologik kasalliklar bilan kurashgan insonlar uchun adolatlilar tomonidan bor mehrimiz senga bolajon shiori ostida beg'araz donorlik aksiyasi tashkil etildi. Qon topshirish xayriya aksiyasida 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan, sariq kasallikka chalinmagan, D ro'yxatda turmaydigan sog'lom fuqarolar donor sifatida ishtirok etish uchun ro'yxatdan o'tdilar. Şu keçe 57 de otdu, bugün 60 tege yakın otdu. Bir araz donorlar. Ve ular de kilogramla analizlendirsin? Albatta, 70 kilodan ağır buluş gerek, 450 gram kon topşırışadı. Shuningdek, aksiyada harbiy xizmatchilar, talaba yoshlar, davlat xizmatchilari va ko'ngilli yoshlar, deputatlar hamda keng jamoatchilik vakillari bevosita ishtirok etdi. Bolalarga va o'sha bizning qon kimgadir kerak bo'lsa, o'shalar ishlatish uchun maqsadda topshiryapmiz. Bu xursandchilik bilan. Albatta, albatta ko'ngillik xursandchilik. Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan endi qon topshirish jarayonida hozir topshiryapmiz ko'ngillilar sifatida. Qonga muhtoj odamlar bor-da, odamlarga bir tomonda bayon yaxshilik qilish kerak-ku. Kuniga tezkor jarrohlik operatsiyalari, tug'ruq, avtohalokat va har xil favqulodda vaziyatlar bo'ladi. Shunda bemorlarga qon kerak bo'ladi. Zaxiradagi qon miqdori bo'lmasa, bemorga qon yetkazib bera olishmaydi. Donorlarning soni ko'payib, zaxira oshishi kerak. Xodimlarimiz, kasbdoshlarimiz 50 dan ortiq o'zi xohlab shu qon berishga keldi. Bolalarni ko'rib, qani endi biz ham shu yordam bersak deb o'zim shu narsani o'ylab yurardim. Juda ham chiroyli bo'ldi kecha. Mana shu narsalarni eshitib, men ertalab o'zim xolab keldim. Chin yurakdan. O'z navbatida dasturimiz ijodkorlari o'zbekistonliklardan bor mehrimiz senga bolajon xayriya qon topshirish aksiyasida faol bo'lishga chaqiradi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Zamon informatsion tahliliy dastur uchun Farg'onadan.